Xudoning huzurida hamda tirigu o'liklarni hukm qilajak, ko'kdan tushib o'z saltanatini joriy qilajak Iso Masih huzurida senga qat'iy buyuraman. Xudo kalomini vas qil. Hozir buning vaqtimi, vaqti emasmi demay, doim gapirishga tayyor bo'l. Butun sabr-toqat bilan ta'lim berib, odamlarni mulzam qil. Ularga ta'nayu nasihat qil. Chunki shunday vaqt keladiki, odamlar sog'lom ta'limotga chidash bermaydilar. Natijada o'z orzulariga mos muallimlar to'playdilar. Bu muallimlar o'shanday odamlarning quloqlariga yoqadigan so'zlar aytadilar. Ular quloqlarini haqiqat kalomidan berkitib, afsonalarga buriladilar. Ammo sen hamma narsada hushyor tur. Azoblarga sabr toqat qil. Injil voizligingni bajo keltir. Xizmatingni sidqidildan ijro etgin. Mening qonim endi qurbonlik sharobi kabi to'kilmoqda. Dunyodan o'tishimga sal qoldi. Ulug' kurashda astoydil kurashdim. Umr davonini oshib bo'ldim, iymonni saqladim. Bundan keyin solihlik toji men uchun tayyor turibdi. Odil hukm qiluvchi Rabbim Iso ko'kdan tushib zohir bo'ladigan kunda u tojni menga beradi va faqat menga emas, balki u kunni mushtoqlik bilan kutayotganlarning hammasiga ham beradi.